Man Toshkent viloyati Parkent tumani Qoraqalpoq qishlog'ida yashayman. Abduraimova Mastura Tursunxo'jayevna bo'laman. Man 1988-yil Parkent tumanidan qiz bolalikka boqib oldim. U qiz ismi Yoqubova Zumrad. Endi man shuni boqib olganimdan keyin Olloh menga ikkita yana farzand berdi. Shuni orasida man uni katta qilib boqib, avliyo qilib olib yurdim. O'zimni qizlarimga ham unaqa qaramadim. Man hech o'gaylik, man o'gay emasman, o'gaylik ham qilmadim. Hammasini qildim. Qo'limdan kelgan hamma yaxshiligi qildim. U yaxshilikka yaxshilik bilan javob bermadi. Mani shunaqa yaxshi xo'jayinim bor edi. Voy, a'lo darajadagi inson edi. Shunaqa xarakterlari yaxshi. Shu insonni ham qiynab o'ldirib qo'ydi. Moshina oluvdi, moshinani haydab ketib urdi. 7 millionmi, 8 milliongami tushirdi mana shunaqa qilib. Sigirim bor edi. Sigirimni, ikkita sigir sog'ardim. Ikkita sigirimni 10 millionga sotsam, 10 millionni o'g'irlab ketdi. Man 40 yil, salkam 40 yil davlat ishida ishladim. Xo'jayinim ham shunaqa ishladi. Qizlarga ham kun bermaydi. Qizlarni urib, shifoneri ichiga tiqib yuborib, ko'zoynagi sinib, u endi bitta ikkita holat, unaqadan nechtasini qiladi? Har kuni to'palang, har kuni to'palang. Unga yo dollar berish kerak, yo so'm berish kerak, qayerdandir topib berish kerak. Topib berishga harakat qilardik. Gapimizni ko'chaga olib chiqishdan uyalardik. Or nomuslik insonlar edik. Oxiri mana shunga kelib taqaldida. Oxiri manga qo'l ko'tarib uradigan bo'ldi. Urib ziraylarimni uchirib. Hammasiga chidadim. Uyda hech narsa qo'ymaydi. Qo'liga nima tushsa olib chiqib ketadi. Mana mahalla ko'y mahallada ham bolalar bilan yaxshi bo'lmaganligi uchun uni bo'yniga anu temir bog'lab sudrab keldi. O'shalarda ham qaratib tuzattirib oluvdim. Hali endi bir Parkentni militsiyasidan chiqarsak, Chirchig'i militsiyasiga tushadi. Chirchig'i militsiyasidan chiqarsak, Yangi bozorni sotiga tushadi. Nuqul u bilan ishtaraf to'lab yuramizda, ishtaraf to'lab yuramiz. Endi man aytaman, shu o'g'il bolami bu yo qiz bolami, nima balo bo'lyapti? O'g'il bola bo'laman deb unda qo'ymadi. O'shanga ham harakat qildik, mayli, shunga qilaylikchi, agar bo'lsa, mumkin bo'lsa qilaylik deb. Molimni sotib o'shanga rostdan ham o'zi ani Toshkent nima больница siga ham olib bordik. Nima qilayin endi? Yig'layman, dod deyman, faryod deyman. Odamlar ham to'g'ri tushunsin. Man bu qizni qizim ham demayman, manga kerak emas. Man voz kechdim undan. Manga kerak, umuman mani ko'zimga ko'rinmasin. Shunaqa yomon ko'rindi. Lekin man shunaqa inson emas edim. Lekin kerak emas menga bunaqa qiz. Kerak Kechirim emas. so'rab chiqdi-ku, kechirasizmi? Yo'q. Yo'q, kechirmayman. U kechiradigan gaplar emasda. U kechiradigan gaplar emas. Uni og'zidan chiqqan gaplar endi o'zinglar ham ko'rgandirsizlar, eshitgandirsizlar. Pensiya pulimgacha o'g'irlab ketadi. Mana yaqinda лечение olaman deb pul yig'sam, 7 million pulimni shundoq o'g'irlab ketdi. Nonga pul olib qo'ysam, o'g'irlab ketdi. Bir narsa chakib oladimi, bir narsa ichib oladimi, bilmayman. Kelib, baribir seni o'ldiraman, baribir seni o'ldiraman, seni rosa yomon ko'raman deb mani hech qo'ymaydi. O'shalaridan ham man qo'rqaman. Davlatdan, prezidentimizdan manga tinchlik, xotirjamlik qilib bersin, yordam bersin. Shuni mandan yo'qotib yordam bersin. Rahmat prezidentimizga. Mayli, shunchalik kelib xabar olibsizlar. Tani joninglar sog' bo'lsin, baraka topinglar. Yordam beringlar, iltimosim, faqat yordam beringlar, yordam beringlar. Man uni basharasini ko'rmay, gap so'zga qolmaylik deb hamma narsani aytmay, gap so'zimni ko'chaga chiqarmay o'tirdim. Bo'lmadi, bo'lmadi. Shunda endi hozir 38ga chiqqan bo'lsa, shuncha yilli davomida tuzuk bo'lmagan inson endi tuzuk bo'lmaydi.